Assalomu alaykum, futbol xalis mantara e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Barcelona Adama Traore'ni to'liq sotib olishni rejalashtirmayapti, biroq Barcelona safida ijara asosida o'ynayotgan Wolverhampton futbolchisi Adama Traore yozda Angliyaga qaytib ketishi mumkin. Bu haqda Tudo Fichas nashri xabar bermoqda. Manbaga ko'ra, katalonliklar futbolchi uchun shartnomada ko'rsatilgan 30 million euroni to'lamoqchi emas. Buning sababi klubdagi moliyaviy iqtisodiyot va Erling Haalandni katta pulga sotib olishi hisoblanadi. Ta'kidlanishicha, ko'kanonliklar ustozi Xavi Hernandez futbolchini o'z jamoasida olib qolishga qarshi emas. Faqat buning uchun ingliz klubi Francisco Trincao va Adama Traore almashuviga rozi bo'lish kerak. Ma'lumot o'rnida Trincao mavsum boshida ijara asosida Wolverhampton safiga o'tgan edi. Chelsea'da so'ngan yulduzga yangi xaridor chiqdi. Borussiya Dortmund jamoasi Chelsea hujumchisi Timo Wernerni Bundesliga'ga qaytarishga qaror qildi. Dortmundliklar yozda asosiy to'porari Erling Haalandni ushlab qolishi qiyin bo'ladi. Shu maqsadda ular kelasi mavsum uchun kuchli hujumchi qidirmoqda. Bu Timo Werner bo'lishi kutilmoqda. Germaniyalik futbolchi o'z yurtida muvaffaqiyatli faoliyat yuritgan. U Stuttgart safida 14ta va Leipzig safida 95ta gol urgandan keyin Chelsea'ga ko'chib o'tgan edi. Biroq iste'dodli hujumchi Angliya futboliga moslasha olmadi va aristokratlarning asosiy tarkibiga kira olmayapti. 2020 yil 53 million yevro evaziga London klubiga ko'chib o'tgan Werner jami 75ta uchrashuvda maydonga tushib, 18ta gol urdi. Tabiiyki, bu statistika Chelsea rahbariyatini umuman qoniqtirmayapti. Eslatib o'tamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Kristensen Barcelona bilan kelishuvga erishish arafasida. Chelsea himoyasi Andres Kristensen faoliyatini Barcelonada davom ettirishga yaqin. Jurnalist insider Fabrizio Romanoni yozcha kataloniklar 25 yoshli himoyachiga Bavariyanikidan yaxshiroq taklif bilan chiqqan. Manbaga ko'ra, tomonlar o'rtasida bir qator kichik detallarni hal qilish masalasi turibdi xolos. Kelgusi haftada ko'kanoniklar Dani Mili jamoasi a'zosi bilan to'laqonli kelishuvga erishishi kutilyapti. Avvalroq Kristensen Chelsea'ning yangi shartnoma borasidagi taklifini rad etgandi. Futbolchining aristokratlar bilan amaldagi shartnomasi joriy yilning yozida yakuniga yetadi. PSG yozda tarkibni yoshartirmoqchi. Fransiyaning PSG klubi o'z tarkibini yoshartirmoqchi va yetakchilardan biri bilan shartnomani uzaytirmasligi mumkin. Kultura PSG nashrining xabar berishicha, parijliklar yozda o'z tarkibini yangilamoqchi. Shu sababdan PSG yarim himoyachi Angel Di Maria bilan shartnomani uzaytirishga ikkilanib turibdi. Tomonlar bu yil tugaydigan shartnomani bir mavsum uchun uzaytirish imkoniyatiga ega, ammo klub bunga ehtiyoj sezmayapti. PSG Di Maria o'rniga Lyon yarim himoyachisi Lucas Paquetani qo'lga kiritishi mumkin. Braziliyalik futbolchi Angelning o'rniga to'g'ridan-to'g'ri o'rinbosar sifatida ko'rilyapti. Ammo parijliklar 24 yoshli Paquetaning yoshiga e'tibor qaratishmoqda. Ronaldo Madridga ko'chib o'tishi mumkin. Atletico yozda PSG yarim himoyachisi Jorginho Ronaldoni sotib olishga tayyor. Mundo Deportivo xabari ko'ra, ispan klubi 31 yoshli Galland uchun 20 million euro to'lashi mumkin. Yozda Ronaldo erkin agent sifatida Parij klubi bilan shartnoma imzoladi. Futbolchi dastlab Barselonaga o'tishi kerak edi, ammo oxirgi vaziyatda u PSG klubini tanladi. Biroq u asosiy o'yinchiga aylana olmadi. Joriy mavsum Ronaldo PSG safida 28 ta o'yinda maydonga tushib, 3ta gol urdi va 2ta golli uzatmani amalga oshirdi. Real zo'r o'yinchisidan voz kechdi. Real rahbariyati jamoa himoyachisi Dani Carvajal bilan xayrlashishga qaror qildi. Bosh murabbiy Carlo Ancelotti uni kelasi mavsum rejalariga kiritmaydigan bo'ldi. Ma'lumotlarga qaraganda, Real mutasaddilariga 30 yoshli futbolchining jismoniy holati ma'qul kelmagan. Himoyaning o'ng qanotida harakat qiladigan o'yinchiga bahs davomida juda katta bosim tushadi. Dani keyingi paytda asosiy tarkibga kirishga qiynalib qolmoqda. Qirollik klubi Carvajal o'rniga yosh va chaqqon o'yinchi olishni rejalashtirmoqda.
Madridliklar ro'yxatida Manchester United ham bo'lsa, Diogo Dalot va Norwich vakili Max Auron bor. Joriy mavsumda Carvajal Ispaniya chempionatida 16 marotaba maydonga tushib, o'z hisobiga bitta gol yozdirib qo'ydi. Neymar Xavi'dan bir narsani iltimos qildi. PSG hujumchisi Neymar Barcelona bosh murabbiy Xavi Hernandezdan Kataloniyaliklar hujumchisi Memphis Depay bo'yicha iltimosi borligini ma'lum qildi. Xavi Memphis Depay'ni ko'proq o'ynat, u ko'p gol uryapti deb murojaat qildi. 30 yoshli braziliyalik futbolchi o'zi bilan birga o'ynagan Xaviga. Depay Lyon bilan shartnoma yakunlangandan keyin o'tgan yozda Barselonaga ko'chib o'tgandi. O'sha paytdagi bosh murabbiy Ronald Koeman o'z hamyurtini jamoaning asosiy hujumchisiga aylantirmoqchi edi. Biroq Koeman o'rniga Xavi bosh murabbiy etib tayinlangach, Niderlandiyalik mutaxassis chorlovi bilan Kataloniyaga kelgan o'yinchilarning ishlari yurishmay qoldi. Memphis Depay joriy mavsumda Barselona safida 24 marotaba maydonga tushib, 9 ta gol urdi. Ayrim ma'lumotlarga qaraganda jamoadagi holatidan norozi bo'layotgan 28 yoshli hujumchi Lyonga qaytishga harakat qilmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa like bosib unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.